Project Ashraf A presents. Salom, hayotini tubdan o'zgartirmoqchi va muvaffaqiyat prinsiplarini o'rganib, ilm qidirayotgan tinglovchim. Bu roligimiz muvaffaqiyatni dushmani, insonni jarlikka olib keluvchi, ong, tana va ruhni atrofировать qilib kasal qiladigan, insonni har tomonlama qiynab muammoga ko'mdiradigan dangasalik haqida va uni qanday qilib yengish haqida gapirib beraman. Faqat bu videoni oxirigacha ko'ring. Natija albatta bo'ladi. Hammamizga ma'lumki, dunyo va butun borliq atomlardan tashkil topgan. Atomlar esa energiyadan tashkil topadi va energiya hamma narsani harakatga keltiruvchi manba. Energiya o'ta muhim kuch hisoblanib, har qanday tirik organizmni, shu jumladan biz va sizni fiziologik harakatimizni va umuman yashash jarayonimizni ta'minlaydigan vazifaga ega bo'lgan ko'zga ko'rinmas kuchdir. Shuningdek, energiya o'z zaxirasiga ega bo'lib, bizning psixologik va emotsional holatimizga bog'langan holda o'z kuchini sarflaydi. Inson o'sha sutkalik normasi tugamaguncha yoqilgan bo'lib harakatni davom etadi. Lekin insonlar u berilgan energiyadan to'g'ri foydalanmasdan noto'g'ri keraksiz yo'nalishlarga sarflaydilar. Oqibatda asosiy maqsadi qolib ketadi. Dangasalik va yalqovlik esa bu qo'yilgan asosiy maqsadimizga, unga erishish, amal va harakatlarga kuch, ya'ni energiya qolmaganligi haqida signal beruvchi holatdir. Kuch qolmasa sizga hech narsa yoqmaydi, xohish ham bo'lmaydi. Bugungi qilinishi kerak bo'lgan rejalaringizni boshqa kunga qoldirasiz. Harakatsiz o'tirasiz va xayolingizda siz dam olyapsiz. Lekin bilasiz, bu unaqa emas. Bu holat kundan kunga davom etadi va oqibatda qo'yilgan maqsadingizga vaqtida erishmaysiz. Shu holatni o'ylab, analiz qilib, energiyani fikringizga va ongingizga sarf qilasiz. Kuchingiz hech qanday harakatsiz ketaveradi. Shu holat har kun davom etadi, siz nafaqat dangasa yoki yalqov bo'lib qolasiz, balki depressiya holatiga tushib, immunitet ishlab chiqarish tizimi buziladi. Avtomatik tarzda energiya qolmaydi va har qanday kasallikka olib keladi. Boshqacha qilib aytganda, dangasalik bu organizmni har qanday maqsadsiz, mazmunsiz, keraksiz, ortiqcha harakatdan himoya qiluvchi funksiya. Ya'ni sizni organizmingiz ahmoq emas. U shunchaki kuch ketkizmaydi. Siz unga buyruq berasiz. O'rningdan tur, kel ishlaymiz. Tana sizga bo'ysunib harakat qiladi. Ammo ma'lum bir harakatdan keyin siz birdan natijani ko'rgingiz keladi. Birdan maqsadingiz amalga oshishini xohlaysiz va butun vujudingiz bilan natijani kutasiz. Lekin bitta-ikkita harakatdan keyin ularni ko'rmaysiz va butunlay tashlab qo'yasiz. Albatta keyin dangasa rejimi yoqiladi va hayot o'tib ketaveradi. Bir o'ylab ko'ring, 10 yil, 20 yil hayotingiz shu tarzda o'tdi. Hech narsaga ega bo'lmadingiz. Oqibatda hech kim bo'lib qoldingiz. Shunaqa hayotni xohlamasangiz, unda diqqatlik bilan eshiting va eshitgan narsangizga dangasalik qilmasdan amal qiling. Dangasalikdan qutulish 9 ta prinsipi. Birinchi navbatda qattiq xohish bo'lish kerak. Siz har kun o'rningizdan turib, maqsadingiz sari kichik bo'lsa ham yurish qilishingiz kerak. Natijani o'ylamang va umuman kutmang. Ikkinchidan, har qanday harakatni rejalashtiring va unga rioya qiling. Misol uchun siz kitob o'qimoqchisiz yoki sport bilan shug'ullanmoqchisiz. Belgilangan vaqtga rioya qiling. Punktual inson bo'lishga harakat qiling. Mayli, boshlanishiga oz-ozdan ustingizdan ishlang. Muhimi jarayonga rioya qiling. Uchinchidan, diqqatingizni bo'lmang. Boshqa hech narsaga chalg'imang. Qilayotgan ishingizni tugamagunicha boshqa ishga o'tmang. Ongingiz sizni qattiq chalg'itishga harakat qiladi. Boshqa narsalarni eslating. Ularga e'tibor bermang va harakatingizni davom ettiravering. To'rtinchidan, o'zingizni maqtab qo'ying. Har qanday rioya qilingan amalga o'zingizdan mamnun bo'ling. Maqtab qo'ying, xursand bo'ling. Natija bo'lmasa ham, bu yoqda muhimi oz bo'lsa-da qilingan harakat, g'alaba qozonganday o'zingizni his qiling. Ana shunda ongga signal boradi va energiya ko'paya boshlaydi. Beshinchidan, to'g'ri dam oling. Harakatni o'zingizga odat qilganingizdan keyin albatta dam olishni unutmaslik kerak. Faqat to'g'ri o'zingizga dam bering. Birdan nagruzka bermang. Ko'proq ishlay deb tanani holsizlantirmang, miyani charchatmang. Eng asosiysi, kechasi uxlab, ertalab vaqtliroq uyg'oning va ishingizni ko'tarinki kayfiyatda boshlang. Ma'lum bir vaqtdan keyin o'zingizga tanaffus e'lon qiling. O'zingizda yaxshi his qilishni boshlaganingizdan keyin yana reja bo'yicha ishlashni davom ettiring. Muhim jihat yodingizda tursin. Tanaffus paytida hech qanday o'tmishni, muammolaringizni, hattoki kelajagingizni ham va hozirgi qilayotgan ishlaringizni umuman o'ylamang. Miyaga energiyani sarflamang.
Shunchaki hech narsani o'ylamasdan, hech narsaga e'tibor bermasdan hayotingizdan xursand bo'lib dam oling. 6-dan, irodani mustahkam qiling. Siz ma'lum bir prinsiplarni va harakatlarni amalga oshirganingizdan keyin diqqatingiz boshqa har xil yo'nalishlarga bo'linishni boshlaydi va boshlang'ich maqsadingiz qolib ketishi mumkin. Yoki fikr keladi, shuncha kun o'zim ustimda ishladim, bugun qilmasam nima bo'ladi? Yo'q, shu payt qat'iylik bilan irodani ishlatish zarurligi muhim rol o'ynaydi. Shunaqa paytda o'zingizni qo'lga oling va emotsiyaga berilmang, irodali bo'ling. Irodani mustahkamlash haqida men alohida video chiqaraman. 7-dan, o'zga motivatsiya. Harakat davomida siz o'zingizga motivatsiya berib turing. Eng yaxshi motivatsiya bu orzungiz borligi va nima maqsadda shuncha yo'lni bosib o'tganingiz. Chiroyli va yorqin kelajak sizni kutayotganini yodga solishdir. Motivatsiya haqida ko'p gaplashganmiz. Asosiy siz bilishingiz kerak bo'lgan narsa bu qo'shimcha energiya va kuch bag'ishlaydigan dvigatel va hayotingizni A punktdan B punktgacha olib boradigan xaritadir. U qanchalik uzoq bo'lishi va davom etishi faqatgina o'zingizga bog'liq. 8-dan, atrof muhitni o'zgartirish. Dangasa insonlar atrofida faqat divan yoki yotadigan to'shagi eng yaqin do'stlari hisoblanadi. Omadli insonlar harakatdan iborat bo'lgan krugda bo'lishadi. Shuning uchun ko'proq insonlar ichida yuring, tanish bilish orqali o'zingizdan ustunroq insonlar safida bo'ling. Ulardan maksimal darajada tajriba va bilimlarni o'rganing. Fikringizni bayon qiling, g'oyalar bilan almashing. Bu sizga qo'shimcha kuch bag'ishlaydi. 9-dan, natija bo'lishiga ishoning. Natija albatta bo'ladi. Faqat uni kutmang. Siz o'zingiz ustingizdan ishlab harakatni qiling. U kelganini bilmay ham qolasiz. Natija bu siz harakatingiz bilan erishgan mukofot. Uni ta'mi juda ham shirin. Dangasalar uni juda ham xohlashadi, lekin harakatsiz va qiyinchiliksiz erishmoqchi bo'lishadi. Natija ularni faqatgina fantaziyasida ro'y beradi va oqibatda real hayotida ko'rmaganidan keyin battar chuqurlikka olib kirishadi va kundan kunga o'ziga bo'lgan ishonchini butunlay yo'qotadilar. Mana shu 9 ta oson prinsipga rioya qilsangiz, erinchoqlik sizni tark etadi va sekin-sekin o'zingizni kerakli shaxs deb his qila boshlaysiz. Hali aytganimdek, hamma narsa o'zingizga bog'liq. Ongingizni, kayfiyatingizni boshqarishingizga bog'liq. Dangasalikni insonni o'zi hayotiga olib keladi va insonni o'zi yo'qotadi. Men ishonaman, aziz tinglovchim, siz hayotingizni o'zgartirmoqchisiz. Siz harakatdasiz. Siz yangi bilimlarga ochiqsiz va dangasalikni tark etmoqchisiz. Men ishonaman, sizga qo'lingizdan keladi bu narsa. Chunki biz insonmiz. Insonning xohishi bo'lsa, tog'ni chappa qilishga ham kuchi yetadi. Agar sizga bu gaplar ta'sir qilmagan bo'lsa yoki ahvolingiz jiddiy bo'lib, dangasaligingiz yuqori darajada bo'lsa, shoshilmang. Unda siz uchun oxirgi qirolim bor. Sizga bir video tayyorladim. Shundan keyin umid qilaman, sizda harakat boshlanadi va o'zingizda ustingizdan ishlashni boshlaysiz. Marhamat, tomosha qiling. Men nochorman, chaqqonmasman, kattaman, kichkinaman, ochman, boshim og'riyapti, yomg'ir yog'yapti, itim kasal, qo'limdan kelmaydi, holim tang, terlayman, allergiyam bor, semizman, ozg'inman, issiq, tayyormasman, oyog'im og'riyapti, boshim og'riyapti, uyalaman, tez charchayman, qilardim ammo bo'lmayapti. Serialim boshlandi. Dushanba og'ir kun, seshanba, chorshanba xohish yo'q, boshqa narsa kerak. Dam olgim kelyapti. Keyingi hafta o'xshamasa-chi, svidaniyam bor. Trenerim meni uradi, onam urishadi, jarohat olsamchi, kech bo'ldi, sovuq, jag'im og'riyapti, bu xavfli. Uf, velosipedim yo'q, uyquga to'ymadim, qornim og'riyapti, bu meniki emas. Charchashni xohlamayman, murabbiyim yomon, meni so'kishini xohlamayman. Og'riqqa chida olmayman, sport meniki emas, terlamayman, balki qizaloq narsa topaman. Xalaqit bergim kelmayapti. Balki kerak emasdir. Menga qachon sharoit bo'ladi? Keyingi safar. Meni oyog'im og'riyapti. Azizlar, iloji yo'q narsani o'zi yo'q. O'rningizdan turing, o'zgarishni boshlang va hech qachon taslim bo'lmang. Do'stlar, e'tiboringiz uchun rahmat. Like ni bosishni unutmang. Kanalimizga ulaning va kommentariyaga fikringizni bildiring. Sizni kommentariyalaringiz biz uchun juda ham muhim. Siz bilan har doimgidek Proyekt Ashurov loyihasidir. Xayr, salomat bo'ling.